Assalomu alaykum aziz Qoraqalpog'istonlik muxlislarimiz. 10-11 aprel kunlari Nukus shahridagi amfiteatrda Qoraqalpog' elini sevimli san'atkori, estrada xonandasi ukamiz Arabboy Allaniyozovning yakkaxon konserti bo'lib o'tadi. Ushbu konsert dasturida biz mehmon bo'lish niyatidamiz. Aziz Qoraqalpog'lik muxlislarimiz, 10-11 aprel kunlari Arabboy Allaniyozovning yakkaxon konsertida sizler bilen görüşkünce. Rahmet Fasil apa, siz kelseniz Qoraqalpog'ga juda bir quvonchli bo'lar edi. Qoraqalpog'iston ham O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Hasila Rahimova mehmonda bo'ladi. Bizlarga uzoqlashmang azizler. Kutamiz konsertda, görüşkünce.